Pol mehnatini kadrlaydigan muxlislarimizga tavsiyali e'lon. Sizni temir darvoza va naqshinkor temir zinapoyalar olamiga sayohatga boshlaydigan O'zbekistonlik Qo'ligul hamyurtlarimiz tomonidan YouTube'da o'z faoliyatini boshlagan kanalga taklif qilamiz. Bu kanalda siz so'nggi urfda bo'lgan temir darvozalar va zinapoyalar va panjaralarni qanday yasalishini ko'rish bilan birga temirni sayratadigan ustalarga buyurtma ham berishingiz mumkin. Kanal manzilini kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolim. Baydenni Ukrainaga, undan keyin esa Polshaga tashrifi 22 fevral kuni o'z so'zini aytdi. Ukrainaning Miratvorots agentligini xabar berishiga ko'ra, 22 fevral kuni Jo Baydenni tashrifidan sal oldinroq Ukrainaga yetib kelgan raketalar tilga kirdi. Xabarda aytilishicha, 22 fevral erta tongdan boshlab Ukraina armiyasi Donetsk viloyatida Mariupol shahriga zarba berishni boshlagan. Hayron qoladigan tomoni shundaki, zarbalar Qo'shma Shtatlarni Saab Group kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan 130 km masofadagi nishonni yo'q qila oladigan raketalar orqali berilgan. Bundan ham o'tib tushgani shuki, mazkur raketalarni har bir donasi Saab Group tomonidan 168 ming dollardan sotiladi. Miratvorosna tezkor xabariga ko'ra, Mariupoldan tashqari portlashlar Makeyevka Lavaysk va Debaltsevada ham eshitilmoqda. Bundan kelib chiqadiki, Ukraina bugundan o'zini shiddatli hujumlarini boshladi va u Rossiyani 24 fevral kuniga qo'ygan sovg'alariga oldindan javob berishni maqsad qilgan. Endi Baydenni Polsha poytaxti Varshavadagi nutqiga to'xtalamiz. Bilmasangiz eslatib o'tamiz, Qo'shma Shtatlarning prezidenti Jo Bayden Kiyevdan keyin Varshavada to'xtab, u yerda 20 daqiqa yu 46 soniya bayonot bergan. Baydenga ko'ra, Putin urushni boshlagan paytda NATOni parchalab yuborishni rejalashtirgan edi. Ammo mana dunyo guvohki, NATO avvalgidan ham mustahkam va birlikka ega harbiy blokka aylandi. Baydenni bildirishiga ko'ra, Rossiya yoki rossiyaliklar Baydenga dushman emas. Boyisi bu urushni Rossiya xalqi emas, Putin boshladi. Qo'shma Shtatlar bilan Ukrainani qo'llab-quvvatlab turgan davlatlarni birinchi muammosi bu Putin sanaladi. Baydenning nuqtali xulosasiga ko'ra, agar Rossiya Ukraina hududiga bostirib kirishni qolaversa, Ukraina hududida o'q otishni to'xtatsa, urush shu kunning o'zida yakunlanadi. Ammo Putin bunday qilishni hozir hatto xayoliga ham keltirmayapti va shuning uchun Qo'shma Shtatlar bilan Yevropa ittifoqi qolaversa, NATO va boshqa 50 dan ortiq davlatlar Ukrainaga Putin o'z mag'lubiyatini tan olgunga qadar yordam beradi. Bu degani urush ancha uzoq yillar davom etishi mumkin degan gapdir. Endi Xitoy Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Van Wenbinni Baydenni Ukrainaga, undan keyin Yevropaga sayohatiga bergan rasmiy izohiga to'xtalamiz. Van Wenbinni Xitoy hukumati nomidan ma'lum qilishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari ilgari Ukraina qonli teatridagi sahna ko'rinishini aynan o'zini Afg'onistonda bir marta qo'ygan edi. U o'shanda so'nggi Afg'onistonlik qolgunga qadar shiori ostida harakat qilgandi. Endi shu ssenariy bugun Ukrainaga ko'chirildi. Van Wenbinga ko'ra, hozir Ukraina tomonda demokratiyani saqlab qolish uchun degan soxta hayqiriq bilan Kiyevni qurolga to'ldirayotgan davlatlar ertaga urush o'z yakuniga yetgandan so'ng birma-bir javob beradi. Boyisi ularni qurollari bilan odamlar o'ldirilmoqda. Rossiya Van Wenbinga ko'ra hech qanday Ukrainaga bostirib kirmadi. U o'z hududi xavfsizligi uchun mudofaa hozirlashni reja qildi xolos. Eng yomoni, Ukraina va Rossiya tarixan olib qaralganda bir mamlakat va bu yerda istiqomat qiluvchilar bir xalq sanaladi. Ular esa bir-biri bilan Vashingtonsiz ham butun tarix davomida kelishib bir zaminda yashagan. Ammo Vashingtonning qadami bu yerga yetgandan keyin mana natija. Oq uy dunyo shuni bilib qo'ysinki, bir xalqni ikkiga ajratish bo'yicha yerda rekord o'rnatgan davlat hisoblanadi. Bunga oddiy misol sifatida Koreya
Koreyani ko'rsatish mumkin. Endi esa u Tayvanda Tayvanliklar degan millat hosil qilib, yangi frontni Xitoy hududida ochishni rejalashtirdi. Rasmiy Pekin Van Wenbinga ko'ra, Ukraina urushini yakun topishida eng muhim rolni bajarishga qaror qildi va bu bo'yicha o'zini ilk taklifini Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulebaga topshirdi. Shuningdek, Putinni o'zi bilan urushni yakunlash bo'yicha kelishib olish uchun yaqinda Si Jinping ham Moskvaga keladi. Shu Si Jinpingni tezroq kelib, bu urushni tezroq to'xtatishiga ulkan umidlar bog'lab, roligimizga yakun yesaymiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.